oxir zamonning alomatlaridan. Odamlarning orasida ishonchi zaiflar ko'payib ketadi. Masjidlar ko'p, namozxonlar ko'p. Ana shu masjidga kelib namoz o'qiyotgan odamlarning uyiga kirsangiz, nimalarga guvoh bo'lasiz? Seriallar, tomoshalar, masxaravozlar, konsertlari, millionlagan prosmotrlar, maza bemaza narsalar YouTube'da. Do'konlarga qarasangiz, muomalalarda odamlarni riboga yoki shunga o'xshagan ishlarga beparvoligini ko'rasiz. Yig'inlarga kiradigan bo'lsangiz, ma'siyatlar, erkak xotinda aralashishi, odamlar o'zlarini xohish isteklarini diniy vojiblardan ustun qo'yayotganligini ko'rasiz. Bularning barini sababi ishonchning, yaqinning zaifligi. Dinimiz bizga birodarlar aytayapti. Hayotingda qanaqa muammo bo'lsa, bu o'zingni qilgan gunoh, ma'siyatlaring sababli. Agar shunga ishonchingiz aniq bo'lsa, aniq ishonadigan bo'lsangiz, gunoh, ma'siyatga kirmaysiz. Endi kim shu gunoh, ma'siyatdan chiqa olmayapti? Eshityapti. Hamma muammoni sababi gunoh deyapti. Desa ham shu gunohdan chiqmayaptimi? Bilib turib chiqmayaptimi? Demak, ishonchi zaif. Shunaqa bo'lsa kerak. Shunaqa bo'larmikin? Yo'q. Bu bilan ish bitmaydi, birodarlar. Aniq, shunaqa bo'lishi aniq desang, keyin nima qilasan? Gunohdan tiyilasan. Endi gunohlardan tiyilmayapsanmi? Ishonching zaifmi? Ustingga keladigan qator musibatlarni kutaver, muammo, mushkulalarni sanaver. Chunki dinimizda aniq, ravshan, ochiq aytib qo'yibdi. Ma asobakum min musiba oyati. Nima musibat kelsa, o'zingni qilgan gunohing sabab. Dinimiz yana aytib qo'yilibdiki, iymon, solih amal, taqvo hamma yaxshiliklarning asosi. Agar ishonching komil bo'lsa, mana shu narsalarga mahkam yopishasan. Endi kimnidir bunga ishonchi mustahkam, kimnikidir zaif. Biz birodarlar bu hayotda ustimizga kelishi mumkin bo'lgan muammo, musibatlardan omon bo'lishimiz yagona yo'li taqvo, iymon. Agar e'tiqoding zaifmi, susmi, muammoni kutaver. Shuning uchun ulamolar aytishadi, yaqin, ishonch a'zolar amalining ruhi bo'lgan qalb amalining ruhi. Ixlos bo'lish kerak. Ixlos bilan qilinsa, qalbda ixlos bilan qilinsa, qilingan amal qabul bo'ladi. Endi qalbdagi ixlosni ruhi bu ishonch bo'lyapti. Qaytaraman, ishonch, yaqin a'zolar amalining ruhi bo'lgan qalb amalining ruhi. Mana shu narsa siddiqiyya deyiladi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu nimaga Siddiq deb laqablandi? Rasululloh nima desalar hech qachon ikkilanmagan. To'g'ri aytdingiz yo Rasululloh deb turgan. Biron lahza nima qilmagan, shubha qilmagan. Shunaqamikin? Shuna bo'larmikin demagan. Buni biz bir misol bilan tushuntiramiz, ishonchda nimaligini. Ko'chadan meva-cheva, sabzavot olib kelamiz uyga. Oddiy bir odam ko'p ham uni bir yuvishlikka, tozalashlikka e'tibor qilmaydi. Olmani olib kelsa, shunday paketdan oladi-da, bunday artib-artib, g'achir-g'uchir qilib yeb qo'yaveradi. To'g'rimi? Olma bo'lsin, nok bo'lsin, shoftol bo'lsin, shunday oladi, shap-shap yeydi. Endi xuddi shunaqa meva-chevani bir vrach uyiga olib kirsin. Oshqozon ichiga kasalliklar bo'yicha mutaxassis. Mana shunaqa bir yuqumli kasalliklar bo'yicha mutaxassis. U uyga olib kiradida, bolalarni birontasini qo'liga olmani ushatmaydi. Yuv deydi. Yaxshilab yuv deydi. Nimaga birinchi odam shart olib yeyaveryapti? Ikkinchi odam yuvishlikka qattiq e'tibor beryapti. Chunki biz aytayotgan tabib mana shu mevani yuvmasdan yeb kasal bo'lganlarni kunda ko'ryapti-da, banisasida 5 ta 10 ta kelganini. Atravleniya bo'lib qoldi, yana bir narsa bo'lib qoldi. Uni ko'rgandan keyin yuvib yeyishlik zarur ekanligiga ishonchi qat'iy bo'ldi. Demak, tabibni shu mevani yuvmasdan yeyishlik
xatarga, kasalga sabab bo'lishiga ishonchi komil bo'lgani uchun yuvdiryapti qat'iy qilib, mahkam turib. Ammo siz bilan bizga o'xshagan oddiy tabib bo'lmagan odamlar e'tibor bermay nima qilyapmiz? Yeyapmiz. Agar birodar ishonching quvvatli bo'lsa, agar haqiqatan ishonching quvvatli bo'ladigan bo'lsa, Allohni g'azablantiradigan ishlar bilan odamlarni rozi qilaman dema. Allohni senga bergan fazli uchun boshqalarni maqtama. Senga bermagan narsa uchun odamlarni hasad qilma. Chunki birodar, hasad Allohning rizqini senga haydab kelmaydi. Seni birov yomon ko'rishi sendan Allohning rizqini nima qilmaydi? Nari qilmaydi. Qoida. Alloh azza va jalla o'zining adolati bilan, adli bilan xotirjamlikni va rohatni ishonch va rozilikka bog'lab qo'ydi. Inson ishonsa qat'iy va kunidan rozi bo'lsa, xotirjam bo'ladi, rohatda yashaydi hayotini. Puli qancha bo'lishidan qat'iy nazar. G'am va qayg'uni esa norozilik va shubhaga joylab qo'ydi. Hayotingdan norozimisan? Ishonching yo'q, shubhadamisan? Doim qayg'uda, doim g'amda yashaysan. Diqqat qilinglar, o'zini o'qib beraman qoidani. Alloh taolo o'zining adolati bilan xotirjamlikni va rohatni ishonch va rozilikka bog'lab qo'ydi. G'am va qayg'uni esa norozilik va shubhaga joylab qo'ydi. Ishonchi zaif bo'lgan odamgina odamlarni rozi qilaman deb Allohni g'azablantiradigan ishni qiladi. Ishonchi zaif bo'lgan odamgina Alloh bergan fazilni Allohga qaytarish o'rniga odamlarni maqtaydi. Ishonchi zaif bo'lgan odamgina unga bir narsani Alloh bermagan bo'lsa, nima qiladi? Hasad qiladi. Senga biror yaxshilik qildi. Agar sen shu yaxshilik Alloh tomonidan kelganligiga aniq ishonsang, alhamdulillahi robbil alamin deb Allohni maqtaysan. Agar bu yaxshilikni Allohdan degan ishonching zaif bo'lsa, haligi yaxshilik qilgan odamni maqtaverasan-da. Ha, unga rahmat deymiz, minnatdorchilik bildiramiz, lekin yaxshilik kimdan keldi? Allohdan. Endi ishonching zaif bo'lsa, bu odamni maqtaysan-da, o'zing bilmagan holda shirkka yaqinlashib qolasan. Shuning uchun agar ishonching quvvatli bo'lsa, odamlarni rozi qilaman deb Allohni g'azablantirma. Allohning fazlini uchun bandani maqtama. Senga bermagan narsasi uchun Alloh taoloni bir narsani bandalarga hasad qilma. Ishonch qat'iy bo'lsa, ishonch kuchli bo'lsa, inson saodatli bo'ladi. Nimaga ishonchi kuchli bo'lsa? Allohga bo'lgan ishonch kuchli bo'lsa. Bir kambag'al odamni tasavvur qiling. 8 ta 10 ta bolasi bor. Boshiga tortsa oyog'i yetmaydi. Daromadi kam. Sarfarajatini qoplamaydi. Doim qiyinchilikda, doim yetishmovchilikda sabr qilib kuniga yashab kelyapti. Shu odamni bir amakisi bor. Befarzand, lekin juda katta boy odam. Ana shu 50 million dollarga yaqin kapitali bor. Birdan xabar keldi, shu amakisi vafot etibdi. 50 millionlik mana shu sostoyaniyasini shu kishiga vasiyat qilib ketibdi. O'sha vafot etgan boyning advokati kelib shu xabarni berdi. Dafn marosimlar tugagandan keyin shu pul sizni hisobingizga o'tadi deb ketdi. Hali kelgani yo'q pul qo'liga. Hali pul kelgani yo'q qo'liga. Baxtli bo'ldi bu. Nima baxtli qildi uni? Hali pul kelmadi-yu, nima baxtli qildi uni? Ishonchi. Qarang, ehtimol xato bo'lib qolishi mumkin. Unaqa vasiyatdan ikkita yozilgan bo'lishi mumkin. Ehtimol qo'liga kelmay qolishi mumkin. Ehtimol odamni qandaydir qarzlari bo'lishi mumkin. Lekin shu 50 million senga keladi degan xabar keldi, ishondi, nima bo'ldi? Baxtli bo'ldi. Allohning va'dasiga ishonsa baxtli bo'ladi.
Ishonchi qancha kuchli bo'lsa, shuncha saodatli bo'ladi. Ya'ni sen Alloh seni yaxshi ko'rishiga aniq ishonsang, oxiratga borganingda inshaalloh seni rahmatiga olishiga ishonsang, jannatga kirishingga ishonsang, albatta shu dunyoda o'zida saodat topasan. To'g'rimi? Ozgina sabr qilib tur, inshaalloh jannatga kiraman. Bir hadis bor. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar: bir bandani iymoni bor banda, gunohlari ko'p, tavba qilib o'lmagan, jahannamga hukm qildi. Hadisning mazmuni. Malaikalar jahannamga so'dirib olib kirib ketayotsa, haligi banda jahannamda eshigiga yetganda to'xtab orqaga bir qarab qo'yar ekan. Xuddi birovni kutgandek, birovni to'xtatib qoladi degandek. Alloh taolo to'xtatinglar. Nima uchun orqaga qarading ey banda deydi. Desa, Parvardigor, men seni bunaqa muomala qiladi deb gumon qilmaganman. Menga bunaqa muomala qiladi deb o'ylagan emasman. Nima deb gumon qilgansan men haqimda? Meni gunohimni kechiradi, hammasini jannatga kirgizib yuboradi deb ishonganman. To'xtatinglar, kiringizlar buni jannatimga deydi. Buni eshitganingizdan keyin, Robbim meni ham kechiradi deb ishonasizmi? Ishonganingizdan keyin saodat topasizmi? Demak, birodarlar, siz bilan bizni bu dunyodagi saodat topolmayotganligimizning asosiy sababi ishonchimizning zaifligi ekan. Robbimga duo qildim, ijobat qilmadi. Banda Allohga ishonib duo qilar ekan, 4 ta narsadan bittasi albatta bo'ladi. Alloh uni birinchisi, Alloh u so'ragan narsani beradi. Ikkinchisi, u so'raganidan ko'ra ko'paytirib beradi. Uchinchisi, so'ragan narsasichalik balodan, musibatdan saqlab qo'yadi. To'rtinchisi, so'raganichasini ko'paytirib, bundan bir necha balon ko'proq qilib oxiratga olib qo'yadi. Siz duo qilganda yutkazyapsizmi birontasida? Mana shu ishonch har qanaqa mashaqqatni yengishingga senga quvvat beradi, yordam beradi. Har qanaqa muammo, qayg'uni osonlik bilan ko'tarishingga nima bo'ladi? Sabab bo'ladi. Bunisi ham o'tib ketadi deysan. Ana shu ishonch seni bu dunyoda Rabboniy va'daga ishongan holingda baxtli hayot kechirishingga sabab bo'ladi. Astagfirullah. Afaman wa'adnahu wa'dan hasanan fa huwa laqih kaman matta'nahu mata'al hayatid dunya thumma huwa yawmal qiyamati minal muhdarin. Sizlarga berilgan narsalar faqat hayotda dunyoning mato va ziynatlaridir. Alloh huzuridagi ajr va mukofot esa yaxshiroq va boqiyroqdir. Aql yurgizmaysizlarmi? Boshqa oyatda aytadi Alloh taolo, astagfirullah: "Va ma utitum min shay'in famata'ul hayatid dunya va zinatuha va ma 'indallohi khayrun va abqa afala taqilun." Axir biz go'zal va'da, jannat va'da qilgan, bas unga erishgan kishi biz hayotda dunyo matosidan ozgina foydalantirib, so'ngra qiyomat kunida mangu azobga duchor qilinguvchilardan bo'lgan kimsa kabi bo'lurmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Baqiy qabristoni ziyoratiga chiqdilar umrining oxirlarida. Va mana shu joyda yonidagi xizmatchi yigiti Abul Muayhiba bilan turar edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu joydan o'lim kasaliga chalinib qaytib kirdilar uyiga. Aytdiki: "Ey Abu Muayhiba, menga ixtiyor berildi. Qiyomatgacha yashash, keyin jannatga kirasiz. Yoki Robbingizni huzurini tanlaysiz, oxiratni" dedi, o'limni. Abu Muayhiba: "Ya Rasululloh, bizni tanladingizmi?" deydi. Agar Rasululloh tirik bo'lsalar, bilasizlarmi qanaqa hayot bo'lar edi? Endi bu Abu Muayhiba biz bilan qolasizmi ya Rasululloh, bizni tanladingizmi deganida, payg'ambarlarga shu taklif aytilganda birontasi dunyoni tanlamagan deganlar. Agar dunyoda tanlasa-chi, o'zi bergan ta'limotga teskari ish qilib qo'ygan bo'lmasmidi? Val axiratu xoyrun va abqa dedi Alloh. Oxirat ham yaxshiroq, ham boqiyroq. Valal axiratu xoyrun laka minal ula.
ey Muhammad alayhissalom, sizga bu dunyodan ko'ra oxirat yaxshiroq dedi. Oxirat yaxshiroq desa, payg'ambarimiz ishonchda eng kattasi bo'lgan, egasi bo'lgan zot. Rasulullohning ishonchi eng katta ishonch. Alloh aytayapti, dunyodan senga oxirat yaxshi. Rasululloh dunyoda tolarmidi? Shuncha aytayapti-da. Ikkita odam bir xil bo'ladimi deyapti Alloh. Bittasiga ozgina dunyo matosini berdik, keyin do'zaxga kirgizamiz. Ikkinchisi, biz unga jannat va'dasini qildik. Hayoti mo'l-ko'l bo'lmasa ham iymon e'tiqod bilan yashadi, jannatga kiradi. Ikkalasi teng bo'ladimi? Ana shu Allohning va'dasiga bo'lgan ishonchi zaif bo'lgan inson dunyo hayoti uchun quvonadi. Agar bu dunyoni haqiqatini nimaligini tushunganida dunyo uchun quvonmagan bo'lar edi. Bu dunyo birodarlar tekislik emas, egriliklar hovlisi. Xursandchilik emas, qayg'ular hovlisi. Bu dunyoni nimaligini tushungan odam, haqiqatini bilgan odam dunyoni rohatiga quvonib, tashvishiga qayg'urmaydi. Alloh bu dunyoni imtihonlar, sinovlar hovlisi qildi. Oxiratni esa mukofotlar hovlisi qildi. Dunyodagi balolarni, sinovlarni oxiratdagi atolar uchun sabab qildi. Oxiratda beriladigan ne'matlarni dunyoning mashaqqatlariga evaz qildi. Shuning uchun Alloh taolo ato qilish uchun avval olib qo'yadi. Ato qilishlik uchun avval olib qo'yadi. Olib qo'yib sinaydi, shukr keltirib o'tsangiz imtihondan keyin ato qiladi. Mukofotlash uchun esa avval balolab qo'yadi. Biz mana shu dunyoni haqiqati nima ekanligini oyatdan, hadisdan, dinimizdan eshitdik. Mana shu eshitganlarimizga ishonchimiz qanchalar kuchli bo'lsa, hayotimiz shunga yarasha bo'ladi. Misol, bir baland tog' ustida qasr bor. Ana shu qasrga yetaman deb ikkita odam harakat qilib chiqib ketyapti. Bittasi piyoda ketyapti, bittasi mashinada ketyapti. Juda qimmat mashinada. Endi ana shu qasrga yetmasdan yo'lda shunaqa bir qismi borki yo'lda. Mashinada kelayotgan odam shu yerga kelsa, yo'l surilib, mashinasi bilan pastga qulab halok bo'ladi. Piyoda ketayotgan odam o'shiga yetib borsa, u og'irmas, bitta odam o'tib ketadi. Ha, balandlikka yuradi, qiylanadi, tellaydi, charchaydi, ammo yetib boradi. Endi bu ikkalasi yo'lda ketyapti. Ikkalasi bir-birini ko'rib qoldi. Bir-birini ko'rganda nima degan xayol o'tadi ikkalasining kallasidan? Haligi mashina mingan piyoda ketayotganga qarab turib, "Hap, sho'ring qurisin" deydi. Ahvolingni qara deydi. Qiynalib piyoda ketyapsan-a deydi. Piyoda ketayotgan u mashina minganni ko'rib turib nima deydi kallasida? "Qaniydi menda ham shunaqa mashina bo'lsa" deydi. Men ham nima qilardim? Yumshoqqina o'tirib tevaga qarab chiqib ketardim deydi. Ha, ikkalasi ham shunaqa deydi. Biri "Ha, sho'ring qurisin" deydi. Ikkinchisi qarab turib "Qaniydi menda ham shunaqa bo'lsa" deydi. Biri ikkinchisini mensimayapti, ikkinchisi birinchisini havas qilyapti. Shundaymi? Lekin ozgina yurgandan keyin nima ma'lum bo'ladi? Xulosa. Mo'min banda ma'siyat ahllarini holatini havas qilmaydi. Garchi bu gunohga botgan odamlar dunyoning eng katta huzur halovatida bo'lsa ham, maishatida turgan bo'lsa ham, iymoni bor odam ularni havas qilmaydi. Nima uchun? Chunki aniq ishonadi u. Uni ishonchi qat'iy. Nimaga aniq ishonadi u? Harom bilan inson baxtsiz bo'ladi. Bunga aniq ishonadi. Birovni haqqi albatta teshib chiqadi. Bunga ham aniq ishonadi. Alloh va payg'ambarining aytgani haq. Bunga aniq ishonadi. Iymonsiz, solih amalsiz, taqvo ibodatsiz banda albatta bu dunyoda xor bo'lishiga ishonadi. Shuning uchun ishonchi qattiq bo'lgan odam, ishonchi kuchli bo'lgan odam yerda turgan pulni olmasdan oqlab o'tib ketaveradi. Hali odamlarga hiyla-nayrang qilib, odamlarning haqlarini noharomdan olayotganlarda emas, yerga tushib qolgan birovning pulini ham olmaydi. Chunki menga halol emas deydi. Albatta nima qiladi?
teshib chiqadi deydi. Sababi ishonchi qat'iy uni. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.